İltimos, oynani yoping. Yopinglar dedim. Nega baqirasan, chiqon, senni ko'ryapsanmi, shunga oynani yopmading? Menga baqirma. Sen doim o'zingni o'ylaysan. Seni ko'rgani ko'zim yo'q, davatcha. I wanna kiss you, make you feel all right. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love. Endi bas qilinglar, nima qilyapsizlar? U meni urdi. Gadoyvachcha deding. Nima, noto'g'rimi? Uyalmaysanmi? Gadoyvachcha nima degani? Qani aytinglarchi? Qani ayt? Gadoyvachcha nima degani? Oh my tears be used all. Love alone. Love alone. Oh my tears be used all. Love alone. Nayon, bunday deyishga haqqing yo'q. Yonsu, bunday qilaversang hurmating qolmaydi. Gapimni tushundingmi?